Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Chronix Play kanali. Men bundan oldin videoga oluvdim. Mana ovozim chiqmay qoluvdi, hammasini yutganman, ko'pini yutganman, hammasini emas. Ana shuning uchun qaytadan olyapman. Men labdan nimalar ham qiluvdim. Keyslar ham ochuvdim. Endi qaytadan qilishga to'g'ri keldi. Kechirasizlar. Ha, bo'lmasa birdan boshlayveramiz tezroq. Biroq pul ham yig'ilib qoladi. Давай. Tevarda o'ynaymiz. Muzikasini baland qilib qo'yibman-da men. Shuning uchun nima bo'libdi? Muzikasini yo'q qilib qo'ydim umuman. Nol. Nol qilib qo'ydim. Faqat ovozlari eshitiladi yugurganini. Ana. Sakra. Hop. Salto oshadi emas-ku. Pizza soqatda salto oshganlari. O, ana. Yetib olmasa bo'ldi. Birinchi marta yetib oldim. O'tgan safar umuman yetmadim. Bu yerdan g'alati o'tdim, yiqilib. Ber. O, vashsha uzoqqa sakrar. Orqa, salto, orqa emas, oldi salto. Yutdi mana o'zi birinchisini. Ha, bo'lmasa ikkinchisini o'ynayveramiz. Ikkinchisiga o'tamiz. Pul ham yig'ilib bo'lsa. Birinchi bo'limni yutish kerak-da do'stlar. Yutolmayapman. Maymunga o'xshab yomon qarang, osilishini. Bilasizmi, tutib olmash kerak ekan Vektor. Nomi Vektor ekan o'yinda. Tutib olmash kerak, tutsa o'lar ekan. Elektroshoker bor ekan. Biznes qildi-yu. Yugurishini qarang, yugurishini. Orqada qolib ketyapti-yu. Oy. Давай. Voy, urilib ketishini qaranglar. Chiqib qo'ydim. O, zato yutdi. Yomon charchab qoldi. Endi 3. O'ta ham tez o'ynayapmizmi do'stlar? O'tgan safar 10 minut bo'lib ketdi video cho'zilib. Endi 2 minut bo'ldi, 3 minut bo'libdi. Uy. Voy, yana urilib ketdimi? Nima urilyapti? Beg'onat. Podkatda shashini ko'ryapsizlarmi buni? Uy. Salto ularib biznes u. Uy. Voy. Nima bo'ldi? Men o'lib qoldim salto. Tushunmay qoldim, nega o'lib qolyapti? Nega o'lib qoldi? Ha, u ikki tiya bo'ldi. Bo, tushundim. Bo. Voy, o'ta ham uzoqqa sakradi u. Boshi tegib qayrilib ketgandirda. Bechora. Ana. Keyin tushirib ham yubordim. Tushib ketdi katta pastlikka. Uzun pastlikka. Salto. O, ana. Yetib keldim. Charchab qolganmi? Charchab qolgan. Tez-tez yutib yuboraylik do'stlar. Qisqa bo'lsin video. Bitta uzoq bo'lsa bo'lmay qoladi. Endi birinchi video ham do'stlar u. Shuning uchun qisqa qilay deyapman. Voy! Nima qilganim? Uy, yaxshi. Lekin bitta qolib ketdi. 24 ta olish kerak ekan. Umid qilaman bu safar yaxshiroq chiqadi videoyim. Ovozlarim ham eshitilayotgandir. O'tgan safar eshitilmadi. Voy! Do'stlar, men nima qildim? O'lib qolaveryapti jin. Voy! Voy, men ko'rmay qolibman. Do'stlar, nima bo'lyapti? Bo'lyapti? Aka. Olg'amacha, oldimacha. Bu yaxshi. Uy, yetdim. Uy, yetdim. Yugur, bos. Uy, uy, boshim tegib qolmadi, yaxshi, do'stlar. Yopil. Olti qolib ketdi. Yana hasrat qilib qo'yyapman bechora. Ikkita, shunga bitta qolib ketdi. Voy, buning. Uchta bersalar olardim, bitta qolib ketdi. Xolos, to'rt burchakdan, do'stlar. Beshinchisi. Ko'rasizlarmi, o'zi 5,5 minutda shu beshinchisiga yetdim. Beshinchisini yutdimmi? Beshinchisini yutdim shekilli. Bu safar oltita. Oltita olaman. Ololmasam, voy, uyi bitdi, voy. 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 Olaman, do'stlar, olaman. Ana, oldim shuni, do'stlar. Oltidan oltita olaman dedim. Yes. Salto. Saltolar bilan. Nimaga yaxshi olinmaydi? Nimaga olinmaydi ekan? Toy mana shunaqa joydagilarni olaman. Bu oltidan oltita ololmadim endi. Qolib ketdi bitta. Ikkita qolib ketdi, do'stlar. Men oltidan oltita olmoqchi edim-u. Ha, bo'pti, mayli. Hech narsa olmaydi. Ya, hasrat qo'ydim uzatdi. Ya. Oh. 5 6. Давай bo'l. O'zi o'yinda ovoz pizza baland ekan maktabda. Uy, yetdim. Yo'q. Ana. Oho. To'rtta kubikcha olish kerak ekan. Men bittasini o'tkazib olmadimmi ish qilib? Yo'q. Voy, pastga tushyapti, sakraganim yo'q. O'l, iflos, o'l. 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 O'lasanmi, yo'qmi? O'lasanmi, yo'qmi? O'l. Yaxshi. Oxiridan boshlayman. Uni olishim kerak edi. Qani pastga? Ana. Ana, davay oldim. Da. O'tgan safar ololmadim. Yo'qsa ko'ryapsan, sindirib olyapti. Bitta qol. Bu. Hammasini yig'dim. Voy, qoch, qoch. Bo'ldim ekan, kech qolding. Asrab olding. To'rttadan to'rtta oldim. Open case qilishimni ko'rmadinglar, do'stlar. O'yinda oxirida yana bitta qilaylik. 7ni yutdim-a? 7ni. Do'stlar, video cho'zilib ketyapti. Ay, 10 minut qilib qo'yaylik, o'tgan safargi nima qila oladi. Cho'zilishini bilmadim. Bunchalik cho'zilishini bilmadim. Seryoz bilmadim. Doimga mana shunaqa joylarda olaman. Voy, shunaqa baytam. Yiqilib tushamiz. Yiqilgan yo'q, hamma deyapman. Uy, reaksiya, reaksiya. Uy. Kirdim. Tez yutdim bu safar. Bitta kubikcha qolib ketdimi? Bitta. Bitta qoluvdi. 3ta yulduzcha bermadi. 2ta berdi, do'stlar. Bittaga endi 8 ni ochishimiz kerak. Unlock. Mana o'ynaymiz bu. Video tugaydi. Agar pul bersa narisini ham ochib, ashuni ham o'ynab olaman. Uy, to'ladi. Davay, davay, davay. Men nima saklayapman? Voy! Vah, bu. Voy, yemin edi. Davay, o'zi bitta oldik. Sakramaymiz bunaqa payt. O, uy, ana. U. Voy, ё-моё. Uy, do'stlar. O'sha bo'lsa yemini yeyapti mana Vektor. U nimaga qochyapti bu o'zi? Balo bormikan? Qochmasdan olishib qo'yamiz uychasiga. Solsa hammasi yeb ketamki. Yana sakrab qo'ydimi? Ha, ikkita ikkitadan chiqib qolyapti. Sakramash kerak, nima qiladi? Voy. Voy, do'stlar, mana qilyapti. Joylar rosa yo'qotdi o'zi ham. Kimni? Bosh desam ololmaydi ekan. Ikkita qolib ketdi kubikdan. 11 minus qilib yubordimi do'stlar? O mana. Full case qilamiz ekan do'stlar. Case. Hozir do'stlar video cho'zilib ketgan. Keling, case qilib videoni tugatib qo'yamiz. Nima? Tanga tushdi. Mana yana ikkita olsam bo'ladi menimcha. 79 tona shu narsadan bor menda. Mana. Yana bitta, ikkita ol, endi ikkita case qilamiz. Chiq. Laboratoriyada endi bu. Voy. Voy. Sasi molot nimasidan ham tushmadi ve. Yopibdi. Do'stlar, bo'lmasa videoni shu joyda tugatamiz. Cho'zilib ketdi. Keyingi safar tana tugatamiz birinchi bo'limda. Tiniq tugatib qo'yamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar va obuna esdan chiqmasin. Bu birinchi videoyim. Keyingi safar boshqa video olaman. Yo, mana shuni ikkinchi qismi. Kommentga yozinglar, qani qo'yib olay. Ha, bo'lmasa video tugadi. Xayr, hammaga. Sog' bo'linglar.